Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bugungi ishimiz mana Kansayda. Sizlar bilan Sagavhirali. Letniy oshxonamiz. Shaxmatlarni bitirib, mana to'ppichalarni aranjividan qilib, skromni qilib mana urib qo'ydik bez lenta. O'sha arqa taraf qoldi mana. Benyan ustini yapishib qilib beramiz bunda. Karnezlar qoldi. Bu obyektimiz Usta Muhirdin'niki. Usta Muhirdin ustozimiz bo'ladilar. O'zlari mana taft qilyaptilar. Usta Muhirdin aka nima deysiz endi? Kanalimizga obuna bo'lib, layklarni tirsilata bosamiz. Nima xizmatlar bo'lsa, mana ekranda nomerlarni yozib qo'yadi bolalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Faqat sizlardan padeshga bizdan xudolar yangi fasollarni kutib qolinglar. Nima xizmatlar bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Tirs layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar tomoshabinlar. Yasha Usta Muhirdin. Sifat kachisi va birinchi o'rinda. Bunaqa sifatni hamma joydan topa olmaysizlar tomoshabinlar. Kecha chiqqan ustalar va u qilyapti, lekin u ustalarga ishonmanglar. Sifat kachisi